Hormanglar, bolalar, ishlayapsizlarmi? Assalomu alaykum. Kelinglar, aka. Yaxshi kelyapsizlar? Va alaykum assalom. Buni kiloligi bor, a? Bor, kiloligi bor. Shu kiloligingizdan bering. Xo'p, bo'ladi. Aka, yana nimalardan qilib beray? Qizil ikramiz bor, qora ikralarimiz bor, syomga baliqlarimiz bor Norvegiyadan kelgan, sirlarimiz bor bu yoqda Angliyadan kelgan, yaxshi-yaxshi sirlar. Nimalardan tortib beray, aka, yana? Yo'q, kerak emas. Undan ko'ra ajiba xurmoyingiz bilan итальянский сыр ingizdan 1 kilo bering. Xo'p, bo'ladi. Shuncha yerga gapirsam, xotini javob beradi yana. Mana bu yogurtni qaragin, Belgiyadan kelibdi. Mana u германский kofe ekan. Ha, mana u tillodan shokolad. O'tgan safar uydagilarga olib borgandim, og'izlarda qoldi. Mana bu tarafda hammasi Yevropadan kelgan shokoladlar. U pushtisi bilan mana qizili zo'r ekan. Olib borgan, uydagilar mazza qilib yeyishadi. Bu oilani qara, damakozir ekan xotini. Damakozada.